Ух ты! Tabriklamaysizmi o'zi? Bizga ham nasib qilsin a. Sizlarga ham nasib qiladi. Kredit qilib bo'lsa ham olasizlar. Bir 10-15 yilda to'lab yuborasizlar. Bizga naqdan bo'ladi. A biza ketyapmiz ovsin mullakangiz bilan bir chet elga aylanib kelaylik. Shaharning issig'ini qarang, chidab bo'lmaydi-ku. Bizga ham nasib qilsin a. Qilsin, qilsin. Mayli, sizlarga ham nasib qilsin, bir borarsizlar 22-asrlarda. Va ovsin nasib qilsa qayerdan oldi shuncha sovg'ani? Ovsin shu nasib qilsin deb charchamadingiz-da. A mana Givimda qatnashing, biznesingizni rivojlantiring, siz ham olasiz. 20 ming garant, 25 ming prognoz berganman. Eng muhimi jonli klientga живой auditoriya. Garant oqlanadimi ish qilib? Ovsin, qiziqmisiz? 10 ta telefon, iPhone 16, umraga yo'llanma, pul, shuncha sovg'a qo'yganman. Albatta garant oqlanadi. Joylar kam qoldi, sizga ham homiy bo'lish nasib qilsin. Iye, ovsin nima bo'ldi? Anaqa ozgina asablarni buzuvdim. Sizga ham nasib qilsin a. Yo'q, bular o'zlarini tillari, o'zlarini sa'y harakatlar bilan o'zingizga nasib qilsa ovsin. Sizga ham nasib qilsin. Ayol.